Barchaga salom, do'stlar. Sizlar bilan o'sha Asqaraliyev Ramzonbek kanalining muallifi bo'lmoqda, do'stlar. Bugungi video men Robloxda youtubermanning ikkinchi qismi bo'ladi. Ikkinchi qismi bo'ladi, do'stlar. Bu juda bugungi video qiziq bo'lgan bo'ladi. Shuning uchun videoga like bosib obuna bo'lish, agar kanalimga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, do'stingizga jo'natib qo'yish esingizdan chiqmasin va men videoni boshladim. Ketdik. Birinchi o'rinda mana buni olamiz va hech nimani kuchaytirmay turamiz. Oh, uchinchi, ikkinchi etajga chiqib. Mana bu yerda kuchaytirib ketyapti. Mana buni bosib tashlayman. Mana buni ham, mana buni ham. Voy, pulim yetmay qoldi. Voy. Oh, mana bu. Oh, bu. Do'stlar, ajoyib. Dim g'aroyib, do'stlar. Farqi yo'q. Hech kim turolmaydi. Hop, boramiz. Pastda birinchi to'g'irlab tashlaydi. Mana buni, keyin mana buni qilamiz. Va mana bu sakraydiganni olib, yaxshi sakraydi. Mana buni bosib, ko'chada sakrab, sakrab yuramiz. Hop, mana bu yerga yechib olmadim. Mayli. Uzr. Va yana bir narsa. Qani pul. Yaxshi. Yaxshi, do'stlar, bir sayr qilib kelaydi. Tycoon. Bu kim bu? Take qalay? Mana bu narsa ekanda o'lak. O'sha pul ekanda. Hop, 40 ming bo'lsa, mana bu pul. Hop, tiqib qo'ydim. Hop, bo'ldi. Hoppa, hoppa, gammasda dutu. Tunya, tunya, it. Voy, kam. Uzr so'rayman. Ay, hozir chaqirib qoldi. Chaqirib qoldi. Hop, do'stlar. Hop, do'stlar. Hop, do'stlar. Mayli. 3 marta aytdim mana shu so'zni. Of, mana bu yerga chiqish mumkin. Chiqa olmadim. Hop. Yana 10 mingta kerak. Hop, do'stlar, hop, do'stlar, do'stlar, do'stlar. Ildiragimning bilan tilim aylantiram. 4 mingta. Kuchaytir. Kuchaytirdim, kuchaytiraman. O, 7 mingta ochildi. Yaxshi. 10 mingtaga chiqsa beradi-ya. Baxshi. Baxshina. Yoki 100 mingtaga chiqsa berardi. 10 ta, 1 ta bo'lsa nima berardi? Bir ta bo'lsa nimadir beradi-da, lekin esimda meni. Esimda. Do'stlar. Voy, nima bo'ldi? Hozir nima bo'ldi? Voh, do'stlar. Ketdik. Bo'ldi, bo'ldi, davay, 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 davay. Ikkinchi etajga chiqamiz. Mana bu yerdagi, ikkita narsani kuchaytirsak bo'ladi. O'yla kerak emas narsa ekan. Qo'yga o'xshab kuchaytiribman men. Tak, 1, 2. Hisoblab chiqsak, qancha? 40 ming, 70 ming kerak hozircha menga, do'stlar. Qani, mana shu to'rt, voy, to'l tezroq, to'l tezroq. To'l tezroq. Hop, rahmat. Hop, rahmat. Do'stlar. Zo'r. Bitta saqlaymiz. Bo'ldi. 80 mingta bor. Mana bu yerdagi bu. Bu qani? Qanchada? Vuy. Vuy. Уже men milliarderman. Milliarderman men, o'rtoqlar. Qani, bir sayr qilib kelay. Mana shu yerda men qo'riqlar. Nima bu? Nima bu? Nima bu? Nega kerak? Nega kerakligini bilmadim, lekin kerakli narsa shekilli. 100 000 bo'lsin, oladi. Qarang. 100 000 emas endi. Ko'proq bo'lsin demoqchiman, 40 000 yoki 50 000. Qaysi biri? 51 000. Do'stlar. Давай, ey, bola. Mana, ketdik. Mana, mana, mana. Bo'ldi. Mana shuni olamiz. 60 000 bo'lib ketdi. 60 mingta bor, do'stlar. Hoppa, nima bu? Garaj. Shunga ishlatamiz. Ani, hop, hop, hop qilamiz. Hop, hop. Voy, yetmas ekan. Kar. Qani. Oh, mana shuni olay. Lamborghini, voy jinni. Qancha kim, voy jinni, qancha qimmatligini. Necha million? Lamborghini oraylik. Lamborghini bu. Nima bu? Rabbit degan ekan. U 50 millionligini olaman men. Jinni. Kuchaytiraylik-da. Garajni ham kuchaytiramiz. Hoppa, 7 minut bo'lib qoldi. Qani? Hop, do'stlar, 58 mingta bo'lishini kutib turaylik. Oh. Bir soat nima kerak? Kamera. 55 rublga. Voy, manimcha qimmat. Ko'p demoqchi edim, uzr. Olaylik va garajga yuguramiz. Yuguramiz, garajni olamiz. Hozir, do'stlar. Uzr, do'stlar. Uzr, do'stlar. Opa, mana buni kuchaytirib ketaylik. Birato'la bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Как раз 70 ming bo'libdi. Как раз 70 ming. 50 mingga mana buni olsak, voy voy. Mana buni olgim kelyapti, lekin pulim yetmaydi. Mana qancha? Voy voy. Mana bu chiroyliroq ekan, mana buni olaman. Oh, ana. Haydab kelaymi? Ketdik. Ketdik oldinga. Mana bu yerda hayda. I. Hop, yo'q. Cho'zilib ketmagan bo'lsa bo'ldi. Yaxshi, cho'zilib ketmadi. Vassalom. Uy, mana uy puli yetibdi. Hayda. Voy, mana yomon kuchaytdimi, yo'qmi? To'g'risini aytinglar faqat. O'zim garajimizga. Uy, kirib ketma faqat. Urilmaydi, urilsa nima bo'lmaydi? Bu yerda to'g'irlash kerakmi? Yo'q. Mana to'g'irlandi. Sal orqaroqqa faqat. Akam. Sal orqaroq. Ya'ni 10 daqiqa bo'ldi. Sizlar. Ya'ni hop, do'stlar. Buni olamiz. Hop. Mana buni kuchaytirmoqchi edim men. Hop, do'stlar. Qani. Hop, do'stlar, hop, do'stlar. Ketdim men pastga tushib bir aylanib kelaydi. Bir games donator. Wow. Qani. Sizlar, bugungi video shunday qisqa. Hamma video qisqa, lekin bu juda ham qisqa bo'ldi. Sizlarni xursand qildi degan umiddaman. Buning keyingi qismi ertaga chiqadi, do'stlar. Barchangizga xayr.